yo'lda ketyapmiz, palasani o'qitib olsak bo'ladi. Hattoki oldida mashina ketayotgan bo'lsa, tezlikni ham o'lchab, bir xilda ketish imkoniyati bor avtomashina. Favorit yoqilgan bo'lsa, mana ko'rishlaringiz mumkin. Yon tomonni ko'rsatadi. 360 tepadan ham nazorat tizimasi bor avtomashinamizda. Здравствуйте. Что я могу для вас сделать? Открой люк. Хорошо. Vay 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 vay. 1 2 3 4 5 6 ta to'rga to'r, oldi orqa ham tortar ekan do'stlar. Qaysi ular bilan olsa bo'ladi deysizlar? Nima tavsiya beradigan onam? Nasiy savdoga olib ketish imkoniyati bor. 50% ni to'lasiz 1 yilga. Agar 60% ni to'lasiz 1,5 yilga nasiy savdo qilib berishadi. Cherry Farg'onada xullas mana paro qo'ydirishingiz mumkin. Yo tonirovka, shunga o'xshagan bezak ishlariga, ya'ni navorot ishlariga 50% ma'lumotdan chegirma qilib beriladi. Oldingi partiyalarga kelganlariga do'stlar, kimda bosib kelgan bo'lsak, tog'li yo'llarda spustga tushayotganimizda ham do'stlar, o'zini mashina tashlab yubormaydi. Xullas ma'lumotdan kelsangiz, oldingi kelgan versiyalarga 50% chegirmasi bor do'stlar. Ya'ni navorot qilishga. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Aziz do'stlar, Cherry'ga qiziqqan obunachilarimiz uchun yangi modeli keldi. Gapki yuregoni, to'g'ri, oldingisidan ko'ra ancha navorotchini va to'g'risi jindek qimmatroq. To'g'risi nima aytib beray do'stlar? O'zidan to'sigacha bugun gaplashamiz do'stlar. Xullas hamma yo'llarini qanaqa qilib olib ketsa bo'ladi? Nasiya savdo bo'lga bormi deganlar uchun ko'ramiz do'stlar. Qani ketdik. Hammamizga nasibsin inshaalloh. Amin. Включен экономичный режим. Хорошо. Эко режимда turibdi do'stlar. Berga olaman. Shuni tushiramiz. Avto hold bor, multi rul, old laboy isiydi, avtomashinada rul isiydi. Xo'p. Qaraylar, bu yerlari ham Sony kompaniyasidan. Akustikalarga ishlov berilgan avtomashina. Yumshoqligi ancha o'zgargan, to'g'risi katta mashinaning hisobiga baliq bo'lib yuribdi. Yumshoqligi o'ta zo'r, mening fikrim bo'yicha. Agar bunga yana yumshoq baliq qadab olsalar, yana ham yumshoqlashadi. Xo'p, yana o'zgarishlardan bu yerlarga ham e'tibor berpasizlar. Ya'ni sidinalarimiz, to'rani sidinamiz izida avtomashinada. Xo'p, yerdan qani pechkalarni legrovka qilishimiz imkoniyati bor. Joystickda o'zgargan e'tibor berishlaringiz mumkin. Yerlari. Xo'p. Bu yerda konditsioner, xullas sensorda, mashinalar sensorda bajariladi. Lekin mashina shumi. Mashina ideal sistemada bo'lganda ham do'stlar, yana bitta narsa qaranglar. Yo'lda ketyapmiz, palasani o'qitib olsak bo'ladi. Hattoki oldida mashina ketayotgan bo'lsa, tezlikni ham o'lchab, bir xilda ketish imkoniyati bor avtomashina. Favorit yoqilgan bo'lsa, mana ko'rishlaringiz mumkin. Yon tomonni ko'rsatadi. 360 tepadan ham nazorat tizimasi bor avtomashinamizda. Do'stlar, lekin kamopchalari shunaqa plavni tortyapti. To'g'risini aytsam, do'stlar, xo'p, yana o'sha boyagi mavzuga qaytadigan bo'lsak, agar mobodo yosh bola chiqib boradigan bo'lsa yoki mashina to'xtab boradigan bo'lsa, o'zi avtomatikki mashina to'xtab, u mashina o'tkazib boradi yoki bolani o'tkazib boradi, do'stlar. Qaraylar, 360 tepadan ham nazorat, yon tomondan nazorat, oldidan nazorat, 360 nazorat. Xullas, mashina gap yo'q. Mashina mana xohlagan tomoningizdan nazorat bor. Mashinaga ham ancha zo'r ishlab beribdi. To'g'risi keng ekan bu yer, ha? Va men to'g'risi men ko'p hozir Xitoy mashinalar jindi kichkina chiqarib beryapti. Do'stlar, bunisi ancha katta ekan. E'tibor berib qo'yasizlar. Keyin bu mashinada rejimlarni qaranglar. Normal rejimi. 2.9 bor. Mana 1 2 3 4 5 6 ta to'rga to'r, oldi orqa ham tortar ekan do'stlar. Xo'p. Normal rejimi, to'rga to'r, tortadigan rejimi. Xo'p, eko rejim, normal rejim, sport rejim. Smart rejimi bor ekan do'stlar avtomashinada. Va bu yerda simsiz quvvatlash ham bor, ya'ni oddiy qilib joydari qilayotgan bo'lsak, toksiz zaryad qilish imkoniyati bor bunda. Xo'p, bu yerdan ko'rishlaringiz mumkin, bu yerda ya'ni datchigimiz, slipoy zonamiz bor. Mobodo mashina remingda qolmagan ekanmi, kim bor o'zi?
Xullas, slipoy zonamiz bor avtomashinada. Bu slipoy zonani zo'r tomoni do'stlar. Qani, mashinani taqib olmasam bo'lmaydi. Mabodo bakovoydan ko'rinmay qolsa, bitta oqsiz chi-chi-chiylab boradi, mashina kelayotgan bo'lsa, shu tomonlari juda ko'p asqatdi. Yana zati yurganingizda misol bakovoydan ko'rinmaydi, nimadir to'sib qoladi mashinani. Misol uchun aytaylik, zadiyda chiqyapsiz, ikkita mashina turibdi, bu tomonda to'sib qolgan bo'lsa, orqaga yurib chiqayotganingizda orqadan kelayotgan mashinani ham bemalol ya'ni ko'ra bilasiz. Ya'ni slipoy zona orqali va bu yerga e'tibor berib qo'yasizlar do'stlar, ariq turibdi. Ariqdan ham bemalol o'tib ketdik. Lekin mashina вообще kimda kim qiziqsa, kelinglar bemalol любой turiga olishlaringiz mumkin bu mashinani. Ko'proq to'g'risi nasi savdoga ahamiyat beraman. Mashhurlarda endi tushamiz mashinadan. Oddiygina tushib, bag'rini qaranglar kengligini. Mashinani bag'rini bitta baho berasizlar, bag'ri degan keng ekan. Yana bitta narsaki do'stlar, gapga ham yurg'izing bu mashinani. Что я могу для... К сожалению, я еще не овладел этим навыком. Здравствуйте. Что я могу для вас сделать? Открой люк. Хорошо. Ой. Охрыгач очеляды, шторкеляры, эндосар. Курышляры мүмкін. Оз яны биттам дэхлып торсыг очеляды. Улес, гэп күйрүшлигин сабабы, досар. Озыр. Здравствуйте. Что я могу для вас сделать? Открой дверь. Извините, я не могу вам в этом помочь. Русчаны яхшы билмейман, русчаны билгенларнинг ҳам зор функциялари кўп. Биз мониторни ёқсангиз, мониторни ёқади, айнида очсангиз, айнида очади. Хўп. Здравствуйте. А что я могу для вас сделать? К сожалению, я ещё не овладел этим навыком. Открой багажник. Хорошо. Mana xullas gap yuradi. Endi sekin tushamiz, orqa bagajdan boshlab boramiz do'stlar, yuringlar chiqaylik. Mashinani qaranglar. To'g'risi yana ancha gapiradigan gaplar ko'p bu mashina to'g'risida. Xo'p. Endigi to'g'risi agar qiziqgan bo'lsak, bemalol ikkita odam chiqadi. Xullas ya'ni yo'lsizlikka chiqadigan bo'lsangiz, yosh bolangiz ko'p bo'ladigan bo'lsa, mashinada olsangiz, borib, tirchak-tirik o'ynab, o'g'illaringiz o'ynab yurib, ichida o'nchoqlarini to'kib olib, o'ynab yurib, aylanishga ketsa bo'laveradi. Xo'p, 5-chi baloni ham bo'lsa, qaranglar, 5-chi bola ham, baloni ham dakatga emas. Ya'ni shunaqa sakadiskada chiqqan bo'lsa, qo'shimcha jihozlar bu yerdan ko'rishlaringiz mumkin. Avtomashinada shtorkamiz bor. Avtomashinamizda xullas mashina 5 yil kafolati bor avtomashinamizda. Ya'ni yengil geçtim. Zaten. Yapamız. Hani? Hani? Bunu caydarı kursatışının sebebi dostlar. Mazakli, lemanam mazakli. Video ançıdan beri mazakli video almakçıydım. Nasıl başına da kursatma olsun. Bundan bana başlaka videolar kopartılışı hareket edemem. Doğrusu kokulagen turizde oluşuz mümkün bu maşinanı doğru hal soruya sırasıyla. Kaysi yıllarına olsa buladı desiler. Men tavsiya berganim, nasiy savdoga olib ketish imkoniyati bor. 50% ni to'laysiz 1 yilga, agar 60% ni to'lasangiz 1,5 yilga nasiy savdo qilib berishadi. Cherry Farg'onada xullas, meni nomimdan kelgan bo'lsangiz, qarang. Meni nomimdan kelgan bo'lsangiz, misol uchun navorot qilgan bo'lsangiz, navorot. Parol qo'ydirsangiz, cho'bri qo'ydirsangiz, bu avtomashinaga misol uchun aytaylik, tonirovka bulg'ulari 10 million so'm bo'lgan bo'lsa 50% chegirma. Misol uchun 10 million bermaysiz, meni nomlamaysiz, 5 million chegirma qilib berishadi do'stlar. Endi misol uchun paro qo'ydirishingiz mumkin. Yo tonirovka, shunga o'xshagan bezak ishlariga, ya'ni navorot ishlariga 50% meni nomimdan chegirma qilib beriladi. Oldingi partiyalarga kelganlarga do'stlar, kimda-kim qiziqsa, boshqa misol uchun aytaylik, kredit sohasiga to'g'risi aytgim kelmayapti, to'g'ri tushunasizlar. O'zlaringiz qiziqsalaringiz do'stlar, kelinglar, imkoniyatlari bor. Xullas, imkoniyatlar qanaqa? 20% to'lab olib ketsa ham bo'ladi bitta pasportga. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun do'stlar, o'zlaringiz qiziqsalaringiz mana
bemalol raqamlarni qoldiraman, aloqaga chiqinglar, o'zingizdan do'stigacha bemalol tezdirak qilib ketishlaringiz imkoniyati bor. Kelinglar, oldi to'g'risini, oldi tomonini ham ko'rsataman. Oldi tomoni ham ancha avtomobil mashinalari. Mening o'ng tomondan ko'rinishi ham boshqacha. Oldingi yetkilariga nisbatan ancha o'zgargan yo'llari, do'stlar. Oldida ham datchiklarimiz bor. Orada mana ko'rishdan boshqala chiqaradigan do'stlar. Yoki aytaylik moshina chiqaradigan bo'lsa, avtostop va oldida moshinam poylab ketadi. Yana yetmaganiga palasa o'qiydi, slipoy zona bor avtomobilda. Bundan kafolati bor. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun yetkazib berolmagan bo'lsam, ming bor uzr so'rayman. Bundan bag'ri yana ham o'sha mazza qilib video qilayotgan qilishga harakat qilaman do'stlar. Bugunlar oldi kapotni ham ochaymi? Beskulchoy do'stlar, ya'ni kalitsiz kirish qismlari bor. Bitta narsani qoldirib ketibman. Kelinglar, bitta narsani qoldirib ketibman. Dinamizga baho berasizlar do'stlar. Dinamiz kojini va bu yerda ikkita odam uchun nazorat, ya'ni axlajdeniya segan bo'ladi yoki o'zini bo'yiga moslasa ham bo'ladi. Ikkita odam uchun sidina pamitimiz ham bor. Bu yerda legirovka, spenamizni, ya'ni belimizni legirovka qilish imkoniyati ham bor do'stlar. Xo'p, bagajni ochdim. Yana bir narsa, bu yerdan qaranglar. Tepaga, ya'ni avtomatik yozib faralarimiz legirovka qilar ekan, bu yerdan bosib kelgan bo'lsak, tog'li yo'llarda spustga tushayotganimizda ham do'stlar o'zini mashina tashlab yubormaydi. Bir xil tezlikda tepalikka ketsangiz ham bir xil tezlikda nazorat qiladi balonlarni. Shu tomonlari ham bor, shu funksiyalari ham bor. Keyin misol uchun J mashinalarda avtostop degan narsa ham bor, ya'ni svetoforlarga to'xtasangiz, bunda ham avtoholti bor. Ya'ni svetoforlarga to'xtab, tormozni bossangiz, bu avtomashinamiz o'zini to'xtatib turadi. Lekin motori jemlarga o'xshab o'chmaydi. Bunda o'chi motor uzr do'stlar. Ya'ni jemlarda o'chsa, motori bunda o'chmaydi. Men bor uzr, teskarisi. Aytarli zamonaviy qilib ishlangan, lekin haligi motor katta bo'lib ochib turmaydi. Ya'ni turbina avtomashinamizda xullas bu bekordan bekor qiziqishmayapti bu mashinaga. Sababi nima edi? Juda ko'pchilik olyapti, juda ko'pchilik sotib olyapti. Xullas qiziqsam o'tsalar, do'stlar, bemalol telefon qilib qo'shimcha ma'lumotlarga aloqaga chiqasizlar. Video yoqqan bo'lsa like bosib, do'stlaringizga podlistab qo'yasizlar. Manzilga kelgan bo'lsak, manzillarini telefon qilib bemalol bilishingiz mumkin. Xullas meni nomimdan kelsangiz, oldingi kelgan versiyalarga 50% chegirmasi bor do'stlar. Ya'ni navorot qilishga.